Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa Tabiiy nur korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan stol stullarimiz. Bu mahsulotlarimiz, ya'ni Tabiiy nur korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan har qanaqa mahsulotlarimiz O'zbekistonda qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepulga, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy nur korxonasida. Stullarimiz tagini ko'rib turibsiz, kreslarigacha bor va tuyoqlarigacha bor. Bu mahsulotlarimiz barchasi xuddi mana shunday Tabiiy nur brendi asosida chiqqan, nomerlarimizgacha yozib qo'yilgan. Bemalol telefon qilaverasiz. Musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramni yozsangiz barcha mahsulotlarimiz narxi bilan tashlab beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy nur korxonasida. Bizda xudo xolasa so'ri tapchanlarimiz Jizzax viloyati, Jizzax shahridagi filialimizga inshaalloh keldi. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Bu manzilimiz o'sha katta Voha tarafdan keladigan bo'lsangiz ham yoki Toshkent tarafdan kelsangiz ham Osiyo bozoridan shu o'ng tarafda katta qilib Optim markazga yozib qo'yilgan. Xuddi shu filialimizga tashrif buyurishingiz mumkin. Har qanaqa mahsulotlarimiz inshaalloh tayyorlari ham bor va tayyorlab manzilingizgacha bepulga ham yetkazib beramiz. Bunday qulaylik faqatgina Tabiiy nur korxonasida.